Bizda kechki ASMR Hayfaberda ochamiz. Birinchi marta o'zim sinov ko'ryapman. Voy. Nimadir xato qildim menimcha. Oy. Tak. Demak, bizga shu qo'shchamiz kerak bo'ladi hozir, как раз. Shunda olib 150 mg suvga tayyorlaymiz. Mana. Bu ham qorin to'q saqlaydi, ichaklari yaxshi bo'lishga yordam beradi, hazmni yaxshilaydi, semirib ketishi oldini oladi, metabolizmni yaxshilaydi. Tayyorlab olamiz va 5 daqiqa tindirib qo'yamiz, jeliga aylanadi. Ovqatdan keyin ichib olamiz kechqurun.